Opa, biz sizni ko'zingizdan nimani ko'rdik? Bundan так 5 yil oldin, bilsanglar, hamma Sergeli mostini bilsa kerak. Oldingi holatini. Ana o'sha vayron bo'lib ketganda bitta joy mana shunday bo'lib, sizni qoshingizga o'xshab burchak bo'lib qolganda, mana shundaygina bo'lib. O'sha joyda ko'rdik. Burningizda oshqovoqni burnini ko'rdik. O'rtangizda mana shunday qilib chiqib turgan ekan. Bekkalaringiz, oh, bekkalaringizga lekin gap yo'q. Onalarini yemsin, Shukur akani beti ham unchalik katta emasda. Ha, labingizda lekin, opa, xafa bo'lmang-u, otni labini ko'rdim. Otni labi bor-u, mundoq turadi. Bilasizmi? Ana o'sha otni labini ko'rdim. Labingizda. Endi ko'zlaringizga keladigan bo'lsak, ko'zlaringiz hali Iskandarni gapi bor. Ko'zi o'ynab turadi, qo'tog'im, qo'tog'im, qo'tog'im deb uni o'ynab turadi deydi-ku. O'sha holatni ko'rdim. Sizni yuzingiz, полный basharangiz необычный.